Faqatgina bu narsada ishonch bo'lish kerak. O'sha jin masalasi, jin tekkan insonlar haqida avvalambor bu bizning meni soham emas, lekin ko'pchilik murojaat qilishadi. Gohida kimga borishlarini bilmay ham qolamiz. Kimni maslahat bersa ekan gohida bilmay qolamiz. Lekin shu narsani bilamizki, mana Baqara surasi aniq shifo. Faqatgina ishonch bo'lish kerak. Baqara surasiga qanday ishonch bo'lish kerak? Shariatimizda 7 soni e'tiborli son deyiladi. 7 osmon, 7 yer, do'zax eshiklari 7 taligi, 7 son ba'zi zikrlarning 7 ta bo'lib kelishligi, 7 adad shariatimizda nima? Maqtalgan adad bo'ladi. Shuning uchun ham mutlaq betob odamlar borki, har qanday kasaldan 7 marta Fatihani o'zi dam solsa, shifosini ko'radi. Shuni bir jumada aytganimizda qancha inson keldi, menga kelib turib, shuni sanab ko'rdim, men shifosini ko'rdim dedi. Haqiqatan ham ishonch bilan 7 marta o'ziga Fotiha surasini o'qib dam solgan odam shifosini topadi. Endi jin tekkan, vasvasaga cholingan odamlar haqida aytiladiki, 7 kun mobaynida qoldirmasdan bitta o'tirishda Baqara surasini o'qilsa yoki eshitib ham o'qilsa ham bo'laradi. Bo'lib ham qorlarning ichida Shayx Shuraymni maslahat berganini ko'zim bilan ko'rganman. Saudiya Arabistonda ba'zi bir ruqiyachilarni Shuraymda eshitdilar deganini ko'rganman. Shunaqangi masalan e'tiborli Shuraymga o'xshagan haligi taqvodorroq qorlarni qo'yib kuzatib turilsa yoki o'zi 7 marta o'qisa, faqatgina sharti bitta o'tirishda tugatish kerak. 7 kun mobaynida. To'g'ri, qiyin bo'ladi. Shuni 7 kun mobaynida qilgan odam o'ylaymizki, mana men degan sehrni ham yecha oladi. Mana shu sura. Faqat ishonch bo'lish kerak. Ishonch bilan bu narsani amalda bajarish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Innash shaytona yanfiru minal baytillazi tuqra'u fihi suratul Baqara." Imom Muslim rivoyati. Shayton Baqara surasi o'qilinadigan uydan qochadi. Boshqa bir lafzida annaha tatruddu shayatin minal buyut deb kelgan. Uylardan shaytonlarni qo'ydi deb kelgan. Alloh subhanahu va taolo o'zi bunga amal qilib borishni nasib qilsin. Yana bu suraning bir fazilati Abu Umama Bohili roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shunday deganlarini eshitdim. Suratul Baqara, surai Baqara fa inna akhzaha barakah." Bu surani ushlash, ya'ni yodlab, saqlab yurish barakadir. Ya'ni sura Baqara surasini pishiq yodlab yurgan odam, o'qib yurgan odam hayotida barakani ko'radi degani. Uni ushlash baraka. Va tarkaha hasra. Uni tark qilish hasratdir. Va la tastati'uhal batalah. Mana eng muhim bizga boyagi jinlar haqida gapirgan gapimizga dalil. Va la tastati'uhal batalah. Mana men degan kuchli sehrgarlarni ham kuchi yetmaydi dedilar. Baqara surasiga sehrgarlarning kuchi yetmaydi. Faqatgina qaniydi shu kelinlarimiz, qizlarimiz shuni bilsa, tushunmaydi ular shu bitta baxshiga yoki baxshisimon odamga yoki ruqiyachi bo'lib turib, ruqiyachilikdan sekin baxshilikka qarab o'tib ketayotgan odamdan ta'sirlanib qolib turib, rosa tushuntiring olmaydi. Qachonki o'xshab borayotgan odamni yarimta gap gapirsa o'shani oladi. Gohida bu ko'rdik ko'zimiz bilan. Hatto nima deb qo'ygan? Eringizni uyiga bormay turing deb qo'ygan bitta ruqiyachi. Eringizni uyiga bordingiz deguncha sizda fikrlanib qolaveradi desa, hali kelin miyasiga o'rnashib qo'ygan. Erinikiga borsa, kuyov aytadi, o'zi aslida unaqaga o'xshamayapti, lekin o'zini haligi miyasiga kirib qo'ygan, menda boshlanyapti, men shu vasvasa bo'lyapman, jin meni qiynayapti deydigan pel chiqarib oldi, otasiga ketib qolyapti deydi. Ash yarimta gap bilan ta'sirlanib qolganda haligi. Mana hadislarga ishonch bilan amal qilinsa, mana 7 kun mobaynida ulamolar aytishgan 7 adad e'tiborli adad. 7 kun mobaynida, ya'ni 7 marta bitta o'tirishda tugatib Baqara surasini aniq 7 marta o'qigan odam aytamizki, bo'ldi. Jin, vasvasa, ruqiya, baxshilar hammasini unutsa bo'ladi. Unutib yorsa bo'ladi. Bo'ldi, ishonch bo'lish kerak. Azm qaror bo'lish kerak. 7 marta bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo shu kelinlarimizga, qizlarimizga shifo bersin. Nima endi kelinlarimiz deyapmiz, erkaklarda ham bor. Erkaklarda ozroq ekanda, jin tegishli ayollarda ko'proq ekan, kelinlarda ko'proq ekan. Nimaga deyilsa, u kelinlarimiz ta'sirchan bo'ladi-da. Ash boyaga o'xshagan haligi ruqiyachining gapidan miyasini chiqarmay qoldi. O'shani aytganlari bo'lmagungacha mana men degan allomay zamon deb keling gapini olmaydi. Qachonki o'sha ruqiyachi biron bir gapni yoki o'sha allomay zamon gapini tasdiqlab qoladi, keyin o'ylab ko'rishi mumkin. Olmaydi bo'lmasa. Shuncha gohida oyat, hadislarni, dalillarni, olimlarni gaplarini olib keling, tajribalarini olib keling, olmaydi.
O'ylaymanki, bu yerda vallohi a'lam shu klientni bog'lab olish ham bo'lsa kerak ba'zi ruqiyachilarda. Shu aynan o'zi aytgan muddatgacha kelmasa bo'lmaydi. 40 kunmi, qanchadir 10 kunmi, gohida agarda mana shuncha muddat kelmasangiz, bu o'limga olib borish mumkin deb qo'ysa bo'ldi. Hali kelinda umuman halovat qolmaydi. Erini ham quloq miyasini yeb tashlaydi. Shuning uchun mana sizlar agar ochiq, oydin, oson yo'li 7 marta Baqara surasini o'qish ishonch bilan bitta o'tirishda. Keyin undan keyin odam o'zini ma'naviy tayyorlash kerak. Men o'qidim, hadisga ishonish kerak. Menda qolmadi deb bilish kerak. Yoki gohida o'sha ruqiyachini bor o'qitish kerak. 7 marta bashi gapni sen aytasan deyish kerak. Sen bashi gap, meni gapimni sen aytgan, sen gapingni oladi, mana shu men xotinim yo meni qizim deyish kerak. 7 marta o'qing Baqara surasini, bo'ldi. Sizda qaytib qolmaydi deb qo'ygan deyiladi, bo'ldi. O'shani og'zidan eshitgandan keyin 7 marta amal qilinsin-da, ma'naviy miyaga o'rnashtirish kerak. Bo'ldi, menda qolmadi deb bilish kerak. Eng oson qutulish deyshadi. Ayniqsa Shayx Munajjid hafizahulloh tajribada ko'p sinaldi deganlar. Ko'p tajribalarda sinalgan narsa, jin chalishdan, shu sehrdan, buni ofatlardan qutulishda eng katta yordam beradigan yo'li bu beparvolik. Menda yo'q deb turib, yo'q menda yo'q deb turib. Gohida insonlar bo'ladi, menda jin bor deb yuraveradi. Keyin boshqa bir taraflardan Alloh subhanahu va taolo u insonning qalbini yorashtiradigan ishlar nasib qilib qolsa, gapirmay qoladi. Bu demak chalg'ish. Bu chalg'ish demak foyda berar ekan degan ma'no kelib chiqadi. O'shuning uchun jinda yaxshi ma'naviy ishontirish kerak-da, beparvolikni kasb qilish kerak. Menda yo'q deb bilish kerak. Bo'lmasa agarda hozir ko'pchilik jin tekkan bo'lishi mumkin. Ko'pchiligimiz sehr bo'lishi mumkin. Tez asabiylashib ketayotgan odamlar, bitta joyga borib turib uzoq o'tira olmaydiganlar, belgilari ko'p, masalan, ko'pchilikda hozir sehr bo'lishi mumkin. Shifosi Baqara surasi. Albatta bir ruqiyachiga qatnash shart emas. Ruqiyachini hamyonini to'ldirish vallohu a'lam shart emas deb o'ylaymiz. Mana hadisni yana bir bor lafzini aytib qo'yamiz. Va la tastati'uhal batalah. Bu suraga man degan sehrgarlarning kuchi yetmaydi dedilar. Bo'ldi, ishonish kerak. Alloh subhanahu va taolo menga va sizlarga bunga amal qilishni nasib qilgan bo'lsin.